Assalamu alaikum aziz va qadrli kanalimiz obunachilari. Wifus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan juda xursandmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda galdagi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Taqdim etayotgan bu liboslarimiz velur va qumbarq matolaridan uyda va ko'chada kiyishga mos bo'lgan, kuz, qish va bahor mavsumida kiyishga mo'ljallangan bir-biridan chiroyli liboslardir. Bu liboslarni chevar tikuvchilarimiz ijodidan va Instagram sahifalaridan olganman. Liboslarni buyurtma asosida tikib berishimiz ham mumkin. Telegram silkam va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirganman. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif va murojaatlaringiz bo'lsa, shu telefon raqamim yoki Telegram silkam orqali bemalol biz bilan bog'lanib, murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda kommentariyaga yozib qoldiringlar. Takliflaringizni inobatga olgan holda, keyingi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, opisaniyada qoldirgan telefon raqamim orqali bemalol biz bilan bog'lanib, murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki galdagi videolarimizda bugungidan-da chiroyli, yanada go'zal va maftunkor betakror liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Nafaqat liboslar, balki oyoq kiyimlari, kuz-qish mavsumi uchun palto, kardigan va kurtkalar, mavsumiy liboslar, uyga va ko'chaga kiyishga mos bo'lgan milliy va zamonaviy liboslarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. Uchun katta rahmat, sog' salomat bo'ling.